hozir berilayotgan tibbiy maslahat koronavirus alomatlari masalan yuqori isitmaga qarshi parasetamol qabul qilish lozim ammo agar boshqa sog'liq muammolari bois ibuprofen ichayotgan bo'lsangiz shifokordan so'ramay turib uni to'xtatmang Ibuprofen yallig'lanishga qarshi dori yurak xastaligi vayo astmasi bo'lgan insonlarga salbiy yon ta'siri bo'lishi mumkin muammo shundaki biz covid 19 virusini yuqtirganlarga ibuprofen qanday ta'sir qilishini bilmaymiz shunday ekan xavfsiz yo'l hozirda parasetamoldan foydalanib turish. Ibuprofen haqidagi hikoyalar juda zaif dalillarga asoslangan ibuprofenning ziyoni borligiga oid mustahkam dalilni topish qiyin jiddiy sabab bilan uni qabul qilayotgan insonlar buni davom ettirishlari kerak ammo agarda siz uchun bu yangi narsa bo'lsa va be betob bo'lsangiz undan foydalanmaganingiz ma'qulroq kelayotgan oylarda biz odamlarning qo'ni qo'shnilari va do'stlariga ko'rsatayotgan yordamlariga oid ko'plab yaxshi xabarlarni olishimiz tayin ammo firibgarlar va soxta axborot ham yo'q emas ibuprofen haqida ham internetda maqolalar ko'p masalan bir xabarda italiyada virusning shiddat bilan tarqalganiga sabab odamlar aynan shu dorini qabul qilishgan deyiladi bu noto'g'ri ishonchli manbalar nashrlardan ma'lumot olishga harakat qiling ijtimoiy tarmoqlarda o'qiydigan barcha narsaga ham ishonavermang